nihoyat Sardoba fojiasidan jabr ko'rgan insonlarga moddiy yordam berish bo'yicha qaror olindi. O'tgan hafta Sirdaryo viloyatiga borgan prezident Shavkat Mirziyoyev toshqindan zarar ko'rgan 4,5 mingdan ziyod xonadon egalarining har biriga 40 million so'mlik yordam puli sertifikatlari va pul solingan bank kartochkalarini o'z qo'li bilan tarqatishni boshlab bergan. Biroq BBC'ga sirdaryolik bir ayoldan kelgan murojaatdan ma'lum bo'lishicha, 40 million so'mlik yordam pulining har bir uy egasi uchun alohida berilishi ayrim tushunmovchiliklarni keltirib chiqarayotgan bo'lishi mumkin. Turmush o'rtog'i bundan 6 yil avval vafot etgan 5 farzandni yolg'iz boshi bilan katta qilayotgan bu ayol asosan tikuvchilik orqali tirikchilik qilib kelayotgani. Ammo 1 may kuni uyini suv bosishi ortidan tikuv mashinalari suv ostida qolib, yaroqsiz ahvolga kelgani, uyi esa loyga botganini aytadi. Ammo Nazokat ismli bu yolg'iz onani o'ylantirayotgan masala biroz boshqacha. Nazokatning aytishiga ko'ra, oilaviy nizolar tufayli bir necha yildan beri uning ro'zg'ori turmush o'rtog'ining oilasinikidan alohida, lekin uy qaynotasining nomiga rasmiylashtirilgan. Nazokat ana shunday holatda menga ham 40 million so'mlik yordam puli beriladimi? Yolg'iz ona ekanim, ro'zg'orim alohida bo'lgani hisobga olinadimi degan savollardan qiynalayotgani haqida so'zlaydi. Keling, avval Nazokatning hikoyasiga quloq tutaylik. Tikuvchilik men uyda o'zim shu 2 yildan beri shug'ullanaman. Chunki bir qayna-qayta qo'lda bo'lganimdan qilmaganman, keyin bir bo'lsam alohida bo'lgandan keyin yordam bo'lsin deb bitta-bitta o'qib olganman. Mashinkalarim ham undan normal bo'lmagan, keyin olganman. 6 yil bo'ldi xo'jayin o'tganda, masalan, masalan, yordam bergan. Anovi ham shu qiynalib qoldik, 1197 ga telefon qildik yordamga. Ular aytibdi, beribdi-da, boshqa telefon qilib o'tirma deb, masalan shunday, masalan hech marta homiylik yordamlari boshqalar kelgan, bergan yo'q. Shu nima qilaman, uncha-muncha bolalarni yonimga chatqa chiqaman, bir taxtaga chiqaman, shunday qilib olib turganmanda, shu 2 marta telefon qilganman, shu yarim jon bo'lib qolganman, endi shunday baribir bolalar boqish kerak, qilish kerak, shu shundayda. Nazokat uyiga qanday zarar yetganini ham tasvirlab berdi. Uyingizga qanaqa zarar yetgan? Hozirgi holda, hozirgi paytda uyingizning ahvoli qanaqa? Yashab bo'ladimi joyda? Yo'q, yashab bo'lmaydi. Deraza bo'ylisi 2-3 metr tepa bo'ylisi turganda hammasi ichida qolgan. Deraza ikkitasi ochilmaydi, yopilmaydi. Boyagi iskiroq bitta mebelim bor edi. Ular qolgan, davolar, daftar kitoblari hech narsa olib chiqmadi deb yetdim. Anoqlatdi. Hammasi o'lganini o'qigan ekan, hammasi o'qib ketgan, suvlar yomon, omadi hech narsa. Shunday bora faqat bir kechki suvni kirdikda yana qaytib chiqib ketdik. Mana bir xona uy bo'lgan, yonida oshxona, bani bo'lgan, ana shu meni narsalarim, uchta tikuv mashinkam, duxovkam, shu yaqinda televizor bilan kir mashinka oldim. Ular endi bolalar kiyim daftar ko'rpacha hammasi qolganda, mevalikdagi. Hozir tovoqlarim. Faqat shu pasportni o'xlab o'tgan joyimizda shu shuni bir kitta kiyim bilan chiqib ketganmiz, hech narsa olmaganmiz. Bu yolg'iz ona ro'zg'ori alohida ekani, kam ta'minlanganlar ro'yxatida turishi, 5 farzandni yolg'iz boqayotgani, mahalliy ma'muriyat tomonidan hisobga olingani va o'zining 40 million so'mlik yordam puliga ilingani yoki yo'qligi haqida bilmasligini aytadi. Shukrniga kelib qo'ydik, hech kim nimang bor deb so'ragan, bugun ham ertadan beri qilib ko'targan yo'q-da. Shu ro'yxatdan boyaga sertifikatlarda bor yo'qligini bilib bersangiz ham, bularda katta yordam bo'lardi. Kechayim shu Sirdaryoda qizimga imtihon bo'ldi, shu borib kelishimda o'ziga 2000 yo'l kira ketibdi-da, o'zi sog'ligim ham yaxshi emasda, hadeb borib kelgani. Bir ko'rtib xo'jalikda, lekin 11-2'sida men ro'yxatda turaman, boy kamchiliklarda ham turaman ro'yxatda. Lekin hozirgi boy sertifikat ro'yxatda bormi, yo'qmi? Nazokat 40 million so'mlik yordam pulini hayotini qayta tiklash, farzandlari kelajagi uchun sarflamoqchi ekanini qo'shimcha qiladi. Ha, shu o'zim o'tirgan tomondan o'qisam, bir yoniga qo'yib bersa, chiqib banya quramiz, oshxona quramiz, shu bolalarga kerak narsa bo'lsa shularga ishlatmoqchiman. Men uni olib bir narsa qilmoqchi emasman, shu asosan bir ikkita yaxshi mashinka olsam, boyagi banya oshxonalar tiklab olsam, u yoqlarda gaz yo'q, suv yo'q, shuning uchun boyagi loydan qurilgan uy bo'lsa bizga issiqroq, yaxshiroq bo'ladida. Nazokatning gaplariga ko'ra, u kreditga olingan, ammo suv ostida qolgan maishiy texnikalar to'lovini hali ham to'lab kelmoqda. Shu men o'zim yig'ib olganmanda, bunday davlatdan olmaganman, ko'p narsani o'zim yig'ib olganman. Kecha safar ham shu oxirgi oy 1,80 ming shu yo'qolib ketgan televizorimdan kirmoqchi edim, kredit to'lab keldim. Magazinlardan bo'lib berishga bitta-bitta
bolalar pensiyasiga olarim qolganini deb yetkazdim-da bu uy ro'zg'orga. BBC ana shunday bahsli holatlarda yillar davomida alohida ro'zg'or bilan 5 farzandni oq yuvib, oq tarayotgan yolg'iz ayol uy sening nomingda emas deb yordamsiz qoldirilmaydimi? Bunday vaziyatlarda faqat qonunga tayaniladimi yoki insoniylik tamoyillari ham hisobga olinadimi kabi savollar bilan Sirdaryo viloyati hokimligiga murojaat qildi. Hokimlik rasmiysi hozirgi vaqtda 40 ta molim suv ostida qoldi deb murojaat qilganlarning aslida 4 ta ham moli bo'lmagani, ayrim odamlar vaziyatdan foydalanib qolish ilinjida talofatini oshirib ko'rsatib, ko'proq yordamga ega bo'lishga harakat qilayotgani holatlari kuzatilayotganini aytadi. Biroq rasmiyning so'zlariga ko'ra, nazokatning misolida uy boshqa shaxsning nomida bo'lsa ham, agar ayol soliqlarni o'zi to'lab kelgan bo'lsa, unga ham yordam ko'rsatilishi mumkin. Hokimlik ushbu holat o'rganib chiqilishini ma'lum qildi. Nazokat esa ko'rgan zararini bo'rttirib ko'rsatish niyatida emasligi, shunchaki farzandlari kelajagi uchun o'zi haqli deb hisoblagan davlat yordamidan umid qilayotganini aytadi. Namoz o'qiman, moling bormi deganda aytdim, meni molim yo'q dedim, meni bir narsa berdingiz, 10 bordi, shu qolib ketdi dedim.